Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlar hamda texnik ishqibozlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Bizda sotiladigan texnikalar. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holdagi bo'lgan TT80 traktorimiz komplekt sotiladi, tilichkasi bilan birga. Traktorimizning yili 2010 yil. Motor qora motor. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 70 million so'm. Manzil Surxondaryo viloyati Dino tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni ekrandagi raqamlarga bog'lanib bilib olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz, mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holda bo'lgan T28 traktorimiz komplekt sotiladi. Taxtakurak agregati bilan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 9 ming dollar. Manzilimiz Buxoro viloyatida. Kecha ham bu videoni kanalga qo'ygandik. Nomerda biroz anglashilmovchilik bo'libdi. Buning uchun sizlardan uzr so'raymiz. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamga bog'lanib Telegram, WhatsApp orqali bilib olishingiz mumkin. Balalar yani akıl matır satır gibi işlerdi. Zaten bu balon yani. Bu akamızda yine acayip holda bulgen T28 Türk Ulusal traktörler var iken. Bu traktörün narxı kelediğin bulsak narxı 30 milyon sum. Yani barcha malumatlarını ekrandaki rakamlarga bağlanıp Telegram, WhatsApp orkali bilib alışıngız mümkün. Sizde navbattaki sotiladigan texnikamiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holda bo'lgan mini traktorimiz sotiladi. Traktorimizning yili 2014 yil. Traktorimizga qo'shimcha PSV ham bor. Traktorimiz hamma joyi soz holatda. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 6000 dollar. Manzil Farg'ona viloyati Bog'dod tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib bilib olishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan agregatimiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holda bo'lgan Xerson apparati sotiladi. Bu apparatimizning hamma joyi naqadi, radnoy, alishgan joyi yo'q. Zavodskoy holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 16 ming dollar. Manzilimiz Samarqand viloyati, Tayloq tumanida.
Bizda navbatdagi sotiladigan agregatimiz. Mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holda bo'lgan yangi selkamiz sotiladi. Selkamiz deyarli ishlamagan yangi holatda. Selkamizning yili 2022-yil. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 88 million, ozmoz kami bor. Manzilimiz Samarqand viloyati, Tayloq tumani. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni ekrandagi raqamlarga bog'lanib bilib olishingiz mumkin.